to'xtang siz arzimagan ellik ming yuz ming shu kartalarga pul solish evaziga to'rtta yetimga bir sutkada uyli bo'lishiga ishonasizmi ha ishoning iltimos sizlardan hozirda biz yangi yo'l tumanidamiz yog' zovodga yaqin joyda mahallada eski poliklinika ishlamagan poliklinika ichida yashab kelayotgan to'rt bolasi bilan yashayotgan bir onaxonni uydamiz ota vafot etgan bolalar yetimlik holatida uy joyi yo'q bu yer ham sotuvga qo'yilgan bu yer bular ham chiqib ketish harakatida bularga uy kerak azizlar sizlardan iltimos shu videoni ko'rdingizmi imkon qadar yuzta odamga yuboring va ellik ming bo'lsa ham hissangizni qo'shing bu sharoitni o'rta odamlarga aytyapman lekin qimmatli boylarimiz bir millionmi o'n millionni tashlang bugun fevral oyining o'n yettinchi sanasi hafta kuniga shanba bugun abедdan keyin videoni joylaymiz ertaga yakshanba 18. sakkizinchi fevralga peshin namozigacha ulgursangiz ulgurib qoling keling imkon qadar shu bolajonlarimizni ikki xonali dom bo'lsa ham olib berishlikka o'zingizni hissangizni qo'shing va bir yetimning boshini silab va uni tabassum qilib payg'ambarimiz bilan qiyomatda mana shunday turishga ega bo'ling buni pul solmasdan tarqatganlar ham shu savobga ega bo'ladi inshaalloh assalomu alaykum vatandoshlarim shu bolalarim uchun yordam qilinglar hozir bittanam haydab chiqaryapti uyimiz yo'q yordam qilinglar to'rtta farzandim bilan qiynalyapman azizlar bu onaxon shunday yaxshi onaxon ekanki i'zi uchta yetimi bo'la turib yoshligidan shu mushtariy qizimizni asrab olgan ekan alloh rozi bo'lsin assalomu alaykum vatandoshlarim mani onam uchta farzandlari bo'lganiga qaramay asrab olganlar hozirgi vaqtda biza poliklinika binosida yashaymiz sharoitimiz judayam og'ir uyimiz yo'q propiskamiz yo'qligidan pasport yoshiga yetganmiz pasport ololmayapmiz hozir bo'tdan yerdan ham haydashyapti iltimos sizlardan ko'ngilli insonlar momin musulmonlar yordam beringlar quyidagi admin nomeri naqtini beraman deganlar uchun adminim nomeri pastdagi karta raqamlar zulfukarov shavkatbek hammasi o'zimni nomimda hammasiga qo'lingizdan kelganda ellik ming so'm bo'lsa ham hissangizni qo'shing va ushbu videoni yuzlab odamlarga yuboring bir kecha yigirma soat vaqtingiz bor ehson qilishga va bir yetimni boshini silashga ulgurib qoling qani boshladik men uyli qilishlikka ko'zim yetyapti sizning ham ko'zingiz yetadi bir kun vaqtingizni ajrating men ishonaman kecha bir inson menga telefon qilib shokat aka haqdor oilangiz bormi degan edi ha ertaga videosini olib chiqaman bir kunlikka olib chiqaman bir kunga qo'yib beraman ehson qilib qoling desam o'tgan safar yuzi kuygan diyorani olib chiqqaningizda supet qilolmagan edim bu safar men birinchilardan bo'lib beraman deb kecha alhamdulillah ming dollar pul berib ketdi olloh rozi bo'lsin opa mana birinchi uyimizning boshlanishi olloh rozi bo'lsin omin azizlar nima qarab turibsiz vaqtingiz ketdi qani boshladik azizlar yana türüp, bir gap bu onamiz o'zi qiyinchilik ahvolida bo'la turib bozorda yurgan paytda bir inson kelib to'qqiz oylik mana shu qizni bu opani qo'liga berib ketadi va qaytib kelmaydi o'zini bolalariga qo'shib mana o'n yetti yildan beri o'n yetti yoshga to'libdi kelinglar bir bolani boshini silab ko'chaga tashlab ketmasdan o'zini bolasidek boqqanligi uchun bir uy bilan mukofotlaylik shu opani nima deysan a qizim onam uchun yordam beringlar onam shuncha yil boqib keldilar mani asrab olganlar aziz musulmonlar yordmudo xohlasa xursand qilamiz inshaalloh azizlar sizlarga ishonaman shu <laughs> bolalarim uchun yordam qilinglar hozir bittalab haydab chiqaryapti uyimiz yo'q birinchi uyimizning boshlanishi olloh razı bo'lsin vaqtingiz ketdi qani boshladik tarqatishni